صلوات و سلام فایده‌سه. سفیان ثوری بیت الله نه طواف ایتر اکن بر ذاتنین تنمی صلوات و سلام ایتیت کنه و او آیاغنی کترگنده خم یرگی قویگنده خم صلوات و سلام ایت کنه کرده. سفیان ثوری سرده: sen qanday ahvoldasan ey inson? Boshqa duoni bilmaysanmi? Yosh yigit: sen bu mamlakatda g'arib musofirsan, senga ahvolni tushuntirib qo'yay, dedi va so'zida davom etdi: men otam bilan Hijozga boradigan yo'ldan ketayotganimda otam vafot etdi. Janozasi o'qilmasdan oqshomgacha otam oldida yig'ladim, bo'zladim, uyqum kelib uxlab qoldim. Uyg'onib qarasam, otamning yuzi siyoh bo'lib ketaverdi. Buni ko'rib, tuklarim tikka bo'lib ketdi. Bir payt uzoqdan g'oyat nuroniy mushk anbardan xushbo'y taratib bir zot kelardi. U oyog'ini har ko'tarib bosganida salotu salom keltirib otamning yoniga keldi va yuzidan to'nni ochdi. Qo'li bilan masx etgandek yuzlarini siladi. Otamning yuzi oppoq, nuroniy bo'lib oqardi. Qaytib ketar ekan, men uning orqasidan yugurib yetib oldim va siz kimsiz, menga ayting, dedim. U menga javob berib: men Hazrat Muhammadman, Abdullohning o'g'liman. Otang ko'p gunohlar qilgan edi. Menga nihoyatda ko'p salot va salom aytgani sababidan uning oldiga keldim. Menga salot va salom aytgan odamga shunday bir vaqtda yordamga kelaman, dedi. Ey haq yo'lchisi, suyukli payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam, mening shafoatim buyuk gunoh qilganlarga bo'ladi, deganlar. Sen Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga behad salovat aytishga intil. U senga shafoat qiladi.